Aka, Tabi. anaqa insof yo'qmi? Yo'q aka, hozir insof ro'zada kelyapti, ketyapti aka, tugab qolyapti. Voy, to'lib yotardi-yu. Ro'zadan oldin shunaqa edi aka, hozir полный so'rayotishdi. Ha, sezonda. Shunaqa, shunaqa. Ha, anaqachi, vijdonchi? Yo'q, u ham shunaqa aka, uchib ketyapti. O'rniga maska bor, olaman desangiz. Yo'q, maska o'zimda ham bor aka, Bor. rahmat. Hop, Sog' hop bo'ling. aka, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Hormang. Assalomu alaykum. Labbay aka, keling. Aka, sizlarda iymon yo'qmi? Yo'q, iymon aka, do'konda sotiladigan narsa emas aka. Ha, yo'q. Mana bu yerda anaqa qiling, ko'chani nari betiga o'tsangiz, ana yorug' joy turibdi, katta joy. O'sha yerda 5 mahal tekinga berishadi aka. O'sha yerdan olasiz. Berishamikan aka? Endi borsangiz berishadi aka. O'zi borganmisiz, o'zi hech so'raganmisiz? Tushunarli. Rahmat. 5 mahal tekinga aka, полный. Assalomu alaykum. Rahmat. Keling aka. Mehr bormi? Mehr yo'q aka, hozir lekin topolmaysiz hech qayerdan. Agar uyda qarindoshlar orasida bo'lmasa agar, lekin ko'chada qo'ldan ham, boshqa odamlardan ham topolmaysiz. Tiqilib yotardi-yu. Endi u oldinlar edi aka, ancha oldinlar. Topolmayman hech qayerdan. Yo'q, zavod yopilib ketgan aka, ancha bo'lgan. O'zimizda ham tiqilib yotardi uyda. Serob payti olib chiqib hammaga tarqatimman deyman ham. Shunaqa aka. O'zim zor bo'lib yuribman. Rahmat. Hop, hop aka.